assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz xonanda nulufar usmonova necha marta turmushga chiqqanini va hozirgi erining nechinchi xotini ekanligini aytib o'tgan shuningdek yana farzandli bo'lish niyati borligini ham bildirgan xonanda o'z instagram sahifasida so'rovnoma o'tkazgan unda muxlislari tomonidan berilgan eng ko'p savollarga javob qaytargan xususan necha marta turmushga chiqqanini va hozirgi erining nechinchi xotini ekanligi haqida savollarga javob bergan bundan tashqari yana farzandli bo'lish niyati borligini ham bildirgan hujjatda hammasi toza azizlar men yolg'iz emasman ikkinchi uchinchi yoki to'rtinchi xotin emasman ko'nglingiz xotirjam bo'lsin bir marotaba rasmiy turmush qurib ajrashganman to'ng'ich farzandimning marhum dadasi bilan ajrashganman boshqa rasmiy turmush qurmaganman albatta yana farzandli bo'lish niyatim bor deydi nilufar usmonova nilufar Usmanovaga juda ko'pchilik jamshid bobajonovni turmush o'rtog'i deb bilishadi ammo jamal bobajonov nilufar Usmanovaning eng yaqin do'stlaridan biri hisoblanadi shu kecha kunduzda ijtimoiy tarmoqlarda nilufar Usmanovaning video va suratlari tarqaldi ko'pchilik bu erkakni nilufar Usmanovaning turmush o'rtog'i deb o'ylashdi ammo surishtiruvlarimiz natijasi shuni ko'rsatdiki bu odam aslia turmush o'rtog'i emas balki stilist ekanligini bildik balki nilufar usmonovaning yana bir do'stidir Bu buyog'i hali noma'lum